Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, ishqibozlari, chiroqli uskuna shartli muxlislari. Yangi yo'l mol bozor, xonachi tarafga xonachilar yaqinida idoza qilamiz. Barcha yashirib deb boshladik. Assalomu alaykum hurmatlilar. Xonachilar sotiladi. Xonachilar ikkalasi bor. Buni so'raymiz ikkalasi. Ikkalasi buni so'rayapsiz. Xudo xolasi yoshiga to'lgan bu aka? Ha, xudo xolasi. Yoshiga to'lgan qayerim onlar. Sergeli. Shahardan keldinglar. Yebishlari tanijoni. Bozor qancha qildi? Bozor 11 million so'raydi. 11 millionga bermadiz-a? Yo'q. Ikkasi bir joyda 11 million qilishdi. Bo'ylari 1.5, 1.10 atrofida birdan oshadi, 1 metr sal oshadi. Ana. Qiziqqanlarga telefon raqam qo'yamizmi? Ayting nomerini. 93lik. 93lik. 239. 239. 19. 29. 29 aloqasi qilasizmiz? Abbos. Abbosga aloqasi qilsa, mana shu xonachilar sotib sigir qilaman degan akalarimiz, ukalarimizga. Uyda bor yana ham. Yana bor, xudo xohlasa. Bo'ldi. Bu bozoringiz bersangiz, yaxshimay kuningiz qolsa. Sheba, assalomu alaykum. Xonachilar sotilyapti, xudo xohlasa, cho'tkilari. Qizil olasidan bor. Ikkalasi uchun 13 ham so'rayapsiz. 13 ham so'rayapsiz. Haqiqatdan bozor. O'z qancha so'rayapsiz? 15 million kami bor. Yebishlariga xudo xohlasa. Yo'q. O'zini ham olingda o'zini ham. Bo'ldi, o'zi akamiz hozir trenddalar. Ranglari ham cho'tki eti ham zo'r ekan-da. Yebishlar. Qayirmonlar aka bu. Sizlardan keldinglar. Aka bozorlarni bersang charchamanglar, kuninglar xayrli bo'lsin. Yo'q, xonachilar qora sotyapti. Ko'rmanglar, assalomu alaykum. Qancha so'rayapsiz aka bularga? 15 million kami bor ekan. 15 million kami bor mana. Buni to'qol ekan-da. Bozor qancha qildi? 13 ga berishmadi. Bu xonachilar juda seroq, xudo xolasa. Charchamanglar aka, bozoringizni bersa. Assalomu alaykum, tog'a, yaxshimisiz? Xonachilar sotiladi mana. Ranglari qora, xudo xolasa, etlari yaxshi. Qayeri mol tog'a bu? Kalilini, Gulbahora? Yebish tani joni sog'. Zo'r, ha. Sigir qilaman deganlarga xudo zo'r. Angushka sachishmi deyman unda, qandaydir. Bu yo messi o'zimiz-a. Qancha so'rasiz bunga? 7.5 million kami bor. Mana ko'rishlari. Bozor qancha qildi? 66. 66 ga bermadingiz. Ha, 66. Sigir qilaman deganlarga zo'r ekan bu, xudo xolasa, mana. Rangi ham o'zi ham chiroyli ekan. Mana. Mana bu yoqlardan olib, orqalarini ko'rishib olaylik. Tog'a bozoringizni bersang, charchamang. Ha, bolani ol. Charchamang. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Xonachilar yirik, ha? Qo'shmagan aka bu hali. Yo'q, hali. 10 oylik buzoq. Sigir qilaman deganlarga zo'r ekan, berilarni qarang. Qo'y jo'r. Bo'lsa, yillab qo'zg'oqmi? Aka, sigir onasi o'zi sigir bo'lsa kerak mana. 25 deb beraman. 25 deb. Qotta sigir bo'lasiz-da, bilib tur. Qayeri mol aka? Yangi yo'llar bor. Yebishlari, tani yemishlari zo'r. Ranglari ola, bo'yi 1.15, 1.20 atrofida. Da. Oyoqlari uzun, uzun. Aka, qancha so'rasiz bunga? 11 kami bor. 11 million kami bor. Kami bor. Hozir qancha? 9.5 million. 9.5. 9 yangi bermadingiz-a? Yo'q. 10 million bo'lsa berasiz. Ko'rinishda olaylik. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi aka? Aytinglar. 97lik 879 879 7170. 7170 ga aloqa chiqasizmi? Shohjahon. Shohjahonga aloqa, mana shu xonachi sotlar, xudo xolasa. Yirik sigir bor. Rangi ham o'z cho'tki ekan aka. Charchamang aka, bozoringizga shu kunlar xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz mana? Faqat mana o'zim. Sibirdagi chatishmi deyman? Ha, ha. Mana. Rangim oq boshlagandan. Yoshiga to'lganda tog'a bu? Yoshiga to'ldi. Yebichi qanaqa? Tanijoni sog'mi? Yebichlari zo'rmi? Yebichi. Qayeri mollar? Nazarbek. Nazarbekdan keldinglar. Mana gap bo'shiga. Qo'shmagan lekin. Yo'q. Qancha so'rasiz bunga? Qancha narx? 12 dollar. 12 million kami bor. Bor. Shuni ozus. Qancha qildi bozor? 8.5. 8.5 ga bermadingiz. Bo'ylari qancha? 1.10 chiqadimi? 1.10, 1.15 atrofida. 1.10 atrofida xonachi sotilyapti mana. Sigir qilaman deganlarga xudo xolasa. Mana. Tog'a, qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi? Nomeringizni. Mana uni berib oling, 97lik. 97lik. 721. 721. 33. 33. 44 aloqasi qilsa, mana shu xonachi sotlar, xudo xolasa. Ismingiz? Ilhombek. Ilhombek akiga. Aka, charchamang, kuningiz xayrli bo'lsin, bozorlarni bersin.
Assalomu alaykum, hurmatlar. Qonajilar sotib o'tibman. Yoshga to'lgan-a bular? Ha. Yoshga to'lgan. Xayrmi ular aka? Yaxshi mahal. Yebichlar qanaqa, to'g'ri? Yaxshi. Yebichlar tani joni sog'. Yirik qonajilar sotib o'tibman. Qay so'rasiz bularga? 8 milliondan kami bor. 14 million qildi, bermadingiz. 8 milliondan so'rasiz, 16 million, lekin 14 millionga bermadilar mana. Rangi ola, tas oqroq. Bo'ylari birdan balanda. Qochmagan. Qochmagan. Bo'ldi, bo'ldi. To'g'a bozoringiz bo'lsa charchamay, kuningiz xayrli o'tsin. Sog' bo'ling. Mana qonajilar serob bugun, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmat do'g'a, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana yosh qonajilar sotilyapti, buzoqchalar. Bu necha oylik bular, yoshga to'lmagan-a? Yo'q. Qayer mollar do'g'a? Sizdan keldinglar. Yebishlari qanaqa? Zo'r, ranglari ola, qiziloq, i oq ekamtasi. Aka, bu qancha ro'z? 11.5. Obshi bir joyda, hammasi 11.5 qoyatdi. O'zi qancha ro'z? Kelishsiz, o'sha 11.5 dan ko'tarilsa berasiz. 11.5 ga bermaysizmi? Ha? To'g'a, assalomu alaykum. To'g'a, yetib keldilar. Omonmisiz, bardammisiz? Yo'q, o'zicha. Nech pul bo'lajin? Ha? 5.5. 12.5 so'rayapsiz, hali 11.5 ga berishmadi. Bo'ldi, bo'ldi. To'g'a, bozoringizni bersang charchamang. Mana 10 yillar. To'g'a, sizmi bo'ldi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamaysizlarmi? Assalomu alaykum, hurmatlar. Charchamayapsizmi? Kechmis. Ishlar yaxshimi? Qonajilar sotilyapti. Necha oylik ekan bular? 6 yil atrofida. Qayer mollar? Yangi yo'l, mesni mol. Qonajilar mana. Yebishlari hamma joyidan bo'lgan. 6 yil oylik qonajilar sotilyapti. Bo'ylari 1 metr atrofida. Oshadi sala. Qancha so'rasiz aka bularga? Akani o'zlari xudo qolsin. 9.5 so'rayapsiz. Hozir qancha qildi? 87 bir joyda. Qiziqqanlarga yaxshi bo'lgan. Sotamadan qonat turib qoldiramiz nomer. Ayting. 90-li? 90-likmi? Aha, aytaveringiz. 033 07 17 07 aloqasi qilsangiz. Abduhat og'aga aloqasi qasda mana shu qonajilar sotlar, xudo xolasa. Do'stim, bozoringizni bersa charchamayman aka.